بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم مهمانlar، عزيز استاذlar، اولاً بار تکلیفimizni قبول etib، استاذımız، فضیلتلی شیخ، محمد صادق محمد یوسف حضرتلری اساس solgan ushbu ilm ma'rifat maskaniga، Hilol nashr nashriyot matbaasi majmuasiga tashrif buyurib، Markaziy savdo do'konimizning ochilish marosimida hozir bo'lganingiz uchun barchangizga samimiy minnatdorchiligimizni bildiramiz. Alloh taolo ustozimizning dinimiz, xalqimiz, vatanimiz oldidagi fidokorona xizmatlaridan rozi bo'lsin. Uzotning islom ma'rifatini yoyish, islomiy ilmlarni tarqatish borasidagi qilgan barcha solih amallari, qoldirgan ulkan ilmiy meroslari nomayi amallariga sadaqa-i joriya bo'lib yozilsin. Go'zal islomiy an'anamizga ko'ra bugungi tantanali marosimni ham Qur'oni Karim tilovati bilan boshlaymiz. Marhamat qiling. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum hal adullukum ala tijaratin Subhanallah.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعل لنا حجة يا رب العالمين وقرب يا رب وقلوبنا تلاوتنا لنا خاصتنا صلاتنا ey Allah'a Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şunu ağla ashablarına barca sahabelerine tabiyyillerine tabi'a tabiyyillerine şu Kur'an yülüde ilim yülüde hizmet kılbıttan barca azizlerine memleketimizden mumun müslümanlarına halkımızga hizmet kılbıttanlarına Allah subhanahu wa ta'ala hammele mugatken diyorlar Rab-ı Rayhan-ı Cennat-ı Nahirlerden kılsın. Hususen Şeyh Hazretlerine bana dokuyan hizmetlerine uzlarına zahire kılıp makamlarını beren kılsın. Kalkan barca zürriyatlarına, hem kasabalarına, şabetlerine Allah subhanahu wa ta'ala şu halkımızın hizmetini yürü de alet devam buluştuklarına, ülkede küç kuvvet ata kılıştığına sorak kalemiz. Ve sallallahu aleyhi sallallahu aleyhi Muhammed وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا رب. Muhterem mehmonlar, sizlarni Hilol nashr nashriyot matbuasining tarixi, faoliyati bilan tanishtirishni bosh muharririmiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist, adib Erkin Malikdan iltimos qilamiz. Marhamat Erkin aka. Bismillahi rahmani rahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Aziz mehmonlar, ustozlar, ilm muxlislari, kitobxonlar. Buyuk qudrat egasi Allohning marhamati, katta olim, ustoz, Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf ilmlari bilan barpo etilgan bu ilm kitoblar koshonasiga xush kelibsiz. Biz Hilol nashr xodimlari, bosmaxona ishchilari juda ham hayajondamiz. Aslida hayajonimiz bundan 2 oylar muqaddam boshlangan edi. Yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janoblari saylovoldi dasturlarining birida Termiz shahrida bo'lganlari, u yerda hadis ilmining sultoni Buxoriy hazratlari bilan Iso Termiziyning ustoz va shogird bo'lganlarini Buxoriy shogirdlariga qarab men ustoz bo'lsam ham sizdan ko'p narsani o'rgandim deganlarini aytib men buni qayerdan oldim? Kitobdan o'qidim. Kitobsiz kelajak yo'q dedilar. Shu bir og'iz so'z biz ijod ahlini, noshirlarni quvonchdan osmoni falakka olib chiqdi. Telefonlar orqali bir-birimizni qutladik. Ertasiga yo'q, mana bu mana shu so'zni shior qilib stolimiz ustiga qo'yib qo'ydik. Bu so'z hozir birinchi bo'lib elektron tablomizdan ham o'rin oldi. Biz kitob do'koni, kutubxona, qiroatxona, kitoblar taqdimotini o'tkazadigan katta kompleksni qurish ishini boshlab yuborganimizda juda ham mamnun bo'ldik. Oradan bir oy o'tmay, shu yil 12 yanvarda prezidentimizning kitob mahsulotlarini chop etish va tarqatish tizimini rivojlantirish, kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini oshirish hamda targ'ibot qilish bo'yicha komissiya tuzish to'g'risidagi farmoyishlari chiqdi. Bu 17 yilning birinchi farmoyishi edi. Mana shu farmoyishga javoban Hazratimning o'g'illari Ismoiljon boshliq mana shu yanvar oyini o'zida mana shu do'konni ishga tushiramiz degan harakat boshlandi. Mana farmoyish chiqqandan keyin 9-10 kun o'tmasdan mana shunday bir go'zal koshonada, go'zal bir dargohda o'tiribmiz.
bu istiqbolli ishlarning boshida kim turganini hammangiz yaxshi bilasiz. Ustozimiz fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari butun umrlarini, barcha kuch-quvvatlarini, yuksak ilmiy salohiyatlarini ilm ma'rifat ziyot tarqatishga bag'ishlab ahli sunna va jamoa mazhabi asosida pok aqida va musaffa islomga intilish, Qur'on va sunnatni o'rganib amal qilish, islomiy ma'rifat tarqatish, salafi solih ulug' mujtahidlarga ergashish, bag'rikenglik va birodarlik ruhini tarqatish, diniy savodsizlikni tugatish, ixtilof va firqachilikka barham berish, mutaassiblik va bid'at xurofatlarini yo'qotish shiori ostida el yurtga, xalqqa, vatanga, musulmonlarga, islomga xizmat qildilar. Bu xizmatning nechog'lik muhim va ulkan bo'lganini bugun hamma yanada chuqurroq his etib turibdi. Shayx hazratlari barakali mehnat qilib, milliy istiqlolimizni mustahkamlash, qadriyatlarni tiklash, buyuk ajdodlarga munosib avlod bo'lish, dinimizning ta'limotlarini, xalqimizning boy ma'naviy ma'rifiy merosini o'rganish va o'rgatish, xalqimizning dinu diyonat, insonparvarlik, tinchliksevarlik va bunyodkorlik kabi iymon nurga yo'g'rilgan fazilatlarni butun dunyoga taratish yoshlarning vatanimiz tarixi, buguni va ertasi oldidagi mas'uliyatini oshirish, yosh avlodni milliy qadriyatlarimiz ruhida tarbiyalash va zararli ta'sirlardan himoyalashga, ularni ilm ma'rifatga, yangilikka, zamonaviy ilg'or texnologiyalar bilan tanishga targ'ib qilish ishiga munosib hissa qo'shdilar. Ustoz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Maturidiy, Vahobiddin Naqshband, Abduxoliq Rishidvoniy, Burxoniddin Marg'iloniy kabi buyuk ajdodlarimizning an'anasini davom ettirib, o'zbek diniy adabiyotining tiklanishiga samarali hissa qo'shdilar. Ustozimiz avvalo xalqimizga dinimizning asosi bo'lgan Qur'on va sunnatni tanitishga katta e'tibor berib, 6 jildlik tafsir hilolini yozdilar. Keyingi fundamental ilmiy asar 39 juzdan iborat hadis va hayot turkumidir. Shu tariqa shayx hazratlari xalqimizning Alloh taolaning muborak ilmi Qur'oni Karim hamda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadis shariflaridan bahramand bo'lishga ulkan hissa qo'shdilar. Keyin esa aqida, fiqh, usul-i fiqh, tasavvuf, tarix va boshqa ilmiy, tarixiy va boshqa ilmiy yo'nalishlarda 100dan ortiq asarlar yaratdilar. Shayx hazratlarining asarlari dastlab respublikamizning yetakchi matbuotlari, Movarounnahr, Sharq, Islom universiteti nashrlarida bosildi. Ammo xalqimizning diniy ma'rifiy adabiyotga bo'lgan ehtiyoji tobora ortib borgani yangi bir nashriyotni asos solishga taqozo qildi. Nihoyat Alloh taolaning tavfiqi hamda hukumatimiz birinchi prezidenti bo'lgan prezident Islom Karimovning ko'maklari bilan shayx hazratlari esa shayx hazratlari siz guvoh bo'lib turgan mana shu nashriyot matbuotini ochishga muvaffaq bo'ldilar. Ustozning Qur'oni Karimga yozgan 6 jildlik tafsirlarining muqaddimasida Alloh taologa shukrlar bo'lsinki, endilikda zulmat chekinib, qora tun qaridan hilol yog'du sochmoqda, deya xalqimiz ma'naviyatini nur sochib turgan tursin degan yaxshi niyat bilan kitobni tafsiri hilol deb atagan edilar. Alhamdulillah, Parvardigorimiz bu xolis niyatni ro'yobga chiqardi. Kitob buyuk mufassirlar yurti bo'lgan qadim Movarounnahrning tafsir yozish an'anasini qayta tiklanishini boshlab berdi. Ya'ni botgan oylar o'rniga yangi hilol chiqdi va tafsiri hilol xalqimizning eng sevimli kitoblaridan biriga aylandi. Ustozimiz ushbu ilohiy armug'ondan ilhomlanib
ushbu nashriyot matbuot mujallasi tashkil qilinganda uni ham Hilol nashr deb atadilar. Hilol nashr nashriyoti matbuot majmuasi 2010 yildan boshlab faoliyat yurita boshladi. 2011 yilda tegishli ruxsatnoma va litsenziya olindi. 2012 yildan diniy ma'rifiy adabiyotlar chop etish boshlandi. Nashriyotimiz mamlakatimiz aholisining ilmiy, ma'rifiy va diniy adabiyotlarga bo'lgan talabini qondirish ishiga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Bugungi kungacha shayx hazratlarining qalamlariga mansub bo'lgan islom ilmlarining deyarli barcha sohalariga, barcha yo'nalishlariga Qur'on, hadis, sirat, aqoid, fiqh, tasavvuf, tarix va boshqa ko'plab ilmlarga oid, shuningdek ijtimoiy, tarbiyaviy, ilmiy, ommabop yo'nalishlardagi kitoblar chop etildi. Jumladan tafsiri Hilol, Qur'on ilmlari, hadis va hayot turkumi, adabul mufratning sharhi, sunniy aqidalar, aqoid ilmi va unga bog'liq masalalar, kifoya, tasavvuf haqida tasavvur, ixtiloflar, sabablar, yechimlar, baxtiyor oila, mukammal saodat yo'li, ijtimoiy odoblar, zikr ahlidan so'rang kabi 100dan ortiq kitoblari chop etildi. Muallifining 10dan ortiq kitoblari, jumladan Tafsiri Hilol, Hadis va hayotning bir necha juzlari, sunniy aqidalar, vasatiya hayot yo'li, ixtiloflar, sabablar, yechimlar asarlari rus tiliga tarjima qilindi. Ta'kidlash joizki, bu qadar keng ko'lamli, yuksak ilmiy saviyali adabiy badiiy jihatdan yetuk, yuqori sifatli diniy ma'rifiy kitoblar so'nggi bir necha yuz yillardan keyin birinchi marta dunyoga keldi, birinchi marta chop etildi. Hozirgi kunda shayx hazratlarining asarlari rus, qozoq, qirg'iz, qoraqalpoq va boshqa tillarga ham tarjima qilinmoqda. Fursatdan foydalanib, bu ishlarga mutasaddi va xayrxoh bo'lgan O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi, O'zbekiston Respublikasi Davlat matbuot qo'mitasi, Vazirlar Mahkamasi qoshidagi din ishlari bo'yicha qo'mita xizmatchilarini, rahbarlarini, barcha xodimlarini samimiy ularga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Alloh taolo doimo xayrli ishlarga bosh bo'lib yurishlarini nasib ro'za aylasin. Azizlar, hazratim bir vaqtlar to'xtab qolgan ilm daryosi ilgari bizning yurtlarda oqqan edi, butun dunyoga o'zini hamma tomonlama ilm bilan dunyoga mashhur bo'lgan edi. Shundan keyin bir necha yuz yillar davomida bu ilm daryosi to'xtab qurib, o'sha o'zanlari yorilib ketgan bir paytda hazratim o'sha ilm daryosini oqizib ketdilar. Bugungi kunda ular yozgan kitoblar, ular yozgan asarlar hozir shu vatanimizdan, Movarounnahrdan butun dunyoga oqib boryapti. Bunga o'zimiz guvoh bo'lyapmiz, ishlayapmiz. Alloh taolo mana shu ilm chashmalarini oqib borishini oxiratgacha bardavom qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Tashakkur etgan aka. Dar haqiqat bugungi kunda kitobga, ilm ma'rifatga bo'lgan ehtiyoj tobora oshib bormoqda. Nashriyotimizda kitobsevor xalqimizning diniy ma'rifiy adabiyotlarga bo'lgan talabini qondirish borasida amalga oshirilayotgan xayrli ishlarda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mitaning xizmatlari muhim o'rin tutadi. Kuni kecha qo'mitadan shayx hazratlarining fiqhiy ilmlarga oid 3 jildlik kifoya asarlarini qayta nashr qilishga ruxsat oldik. Kitobxonlarimiz anchadan beri kutib turgan kitoblardan birining qayta nashriga berilgan ruxsat nashriyotimizning markaziy savdo do'koni ochilishiga o'ziga xos to'yona. Xalqimiz uchun esa go'zal tuhfa bo'ldi. Buning uchun barcha mutasaddilarimizga yana bir bor minnatdorchiligimizni bildiramiz. Aziz ustozlar, muhtaram mehmonlar, Hilol nashr nashriyot matbaa majmuasining erishgan yutuqlari, hozirgi kunda qilinayotgan ishlari hamda kelgusi rejalari haqida so'z yuritish uchun navbatni nashriyot rahbari Ismoil Hoji Muhammad Yusufga beramiz. Marhamat.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayr halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz mihmanlar, Şeyh Hazretlerinin kitapları halkımızın dini savadını aşırıştı. Dinle niqob qilib olgan g'arazli kuchlarning fikriy hujumiga qarshi mafkuraviy immunitetning shakllanishida turli ixtiloflar, nizolarni bartaraf qilishda muhim o'rin tutgani barchamizga ma'lum. Yurtimizdagi tinchlik, xotirjamlik, siyosiy barqarorlik, diniy bag'rikenglik tufayli vatanimiz yuksak ijtimoiy, iqtisodiy taraqqiyotga erishdi. Bu tajribadan foydalanish maqsadida qardosh qo'shni davlatlarning diniy idoralaridan kitoblarimizni eksport qilishni so'rab iltimosnomalar keldi. Bugungi kunda Hilol nashrida chop etilgan minglab kitoblar Qozog'iston, Qirg'iziston va mustaqil davlatlar hamdo'stligidagi boshqa davlatlarga, Janubiy Koreyaga eksport qilinmoqda. Ichki va tashqi bozorda yurtimizda chop etilayotgan diniy ma'rifiy adabiyotlarga bo'lgan talab yildan yilga ortib borgan sari nashriyotimizning do'konini va savdo tarmog'ini kengaytirish, boshqa viloyatlarda filiallar ochishga ehtiyoj sezildi. Ayni paytda Tafsir-i Hilol, Hadisi va Hayot hamda Oltin silsila kabi katta hajmli, maxsus muqovali bir necha o'nlab jildli kitoblarni, shuningdek, eksport uchun mo'ljallangan kitoblar, ularni buyurtmalarini chop qilganda bosmaxonamizda ham markaziy savdo do'konini ham rekonstruksiya qilish, kengaytirish zaruriyati sezildi. Shu maqsadda 2016 yilning iyun oyida loyihalash ishlari yakunlanib, bosmaxona binosi kengaytirilib, qayta ta'mirlandi. Markaziy savdo do'konimizning yangi binosi ham zamonaviy va an'anaviy uslubda qayta ta'mirlanib, foydalanishga topshirildi. Prezidentimizning respublika aholisining badiiy, ijtimoiy, siyosiy, ilmiy-ma'rifiy adabiyotga bo'lgan ehtiyojini qondirish, shuningdek, kitob savdosi tizimini takomillashtirish haqida ko'rsatmalari ayni davr talabidir. Bizning nashriyot ham aholini badiiy, ijtimoiy, siyosiy va ilmiy-ma'rifiy adabiyotga bo'lgan talabini muntazam o'rganib borib, 2012 yildan boshlab o'zining savdo tarmog'ini tashkil qildi. Hozirgi kunda Toshkent shahrida mana biz hozir bo'lib turgan markaziy savdo do'konimiz hamda ikkita shoxobchamiz ishlab turibdi. Shuningdek, yurtimizning Farg'ona, Samarqand, Surxondaryo va Xorazm viloyatlaridagi Andijon, Namangan, Farg'ona, Asaka, Samarqand, Denov hamda Urganch shaharlarida jami 10 filialimiz ishlab turibdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Nuroniy jamg'armasi faoliyatini yanada takomillashtirishga oid farmonida ham respublikada nuroniylar maskani tashkil qilish va ularda boy kitob fondiga ega bo'lgan kutubxonalarni tashkil etib, ularni kitoblar bilan muntazam ravishda to'ldirib borishni ta'minlash ko'zda tutilgan. Hilol nashr nashriyoti bu va boshqa me'yoriy hujjatlarda ko'zda tutilayotgan kitobxonlik zallari, kutubxonalar, ta'lim-tarbiyaviy, madaniy-ma'rifiy muassasalarga kitob va media mahsulotlarini yetkazib berish imkoniyatiga ega. Kitob savdosi tizimini takomillashtirish to'g'risidagi qarorda aytilgandek, respublika aholisining badiiy, ijtimoiy, siyosiy, ilmiy, ma'rifiy adabiyotga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida. Shuningdek, prezidentimizning farmoyishida ko'zda tutilgan badiiy, ma'rifiy kitoblarni yoshlarning dunyo qarashini kengaytiradigan adabiyotlarni chop qilish borasida nashriyotimizda ko'p xayrli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Hilol nashr nashriyot matbaasida mumtaz adabiyot durdonalari turkumidan Navoiy, Fuzuli, Sa'di, Maxtumquli kabi ulug' shoirlarning asarlari, oila mustahkamligi, farzand tarbiyasi hamda ona va bola salomatligi mavzusida Baxtiyor oila, Sog'lom bola asarlari, odob axloq, milliy qadriyatlar mavzusidagi Odoblar xazinasi, Adabul Mufrad, ijtimoiy odoblar, Mukammal saodat yo'li, Yaxshilik vasilai rahim kabi asarlar,
yoshlarga din niqobi ostidagi buzg'un oqimlar, adashgan firqalarning asl mohiyatini ochib beruvchi ochiq xat, ixtiloflar, sabablar, yechimlar, din nasihatdir, vasatiy hayot yo'li, mazhablar birlik ramzi, mazhabsizlik bid'atdir kabi qator asarlar chop qilingan. Nashriyot faoliyat ko'rsata boshlagandan buyon jami 1 million donadan ortiq kitob chop qilingan bo'lib, ularning deyarli barchasi asosida audio kitoblar hamda video disklar tayyorlangan. Ushbu kitoblarning bir qismi rus, qozoq va qirg'iz tillarida chop qilingan bo'lib, qo'shni va xorijiy davlatdagi kitobxonlarning iltimosiga ko'ra tarjima ishlari davom ettirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining kitob mahsulotlarini chop etish va tarqatish tizimini rivojlantirish, kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini oshirish hamda targ'ibot qilishga oid farmoyishdagi yoshlar o'rtasida kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini oshirish, badiiy, ma'rifiy, ilmiy ommabop, tarbiyaviy, yoshlarning intellektual salohiyatini oshiradigan adabiyotlarni chop etish, bolalar adabiyotini rivojlantirish, shuningdek, ularning hududlarga arzon narxlarda yetkazish, onlayn buyurtma berish va manzilga yetkazish tizimidan, elektron kitob shakllaridan keng foydalanish ko'zda tutilgan. Shuningdek, farmoyishda kitob sotishga ixtisoslashgan korxonalar tomonidan ta'lim muassasalari, kutubxonalar va mahallalarda yangi kitoblar taqdimotini o'tkazish, mutolaa madaniyatini oshirish, shu jumladan ommaviy axborot vositalari orqali targ'ibot, tashviqot qilishga qaratilgan tadbirlarga alohida e'tibor berilgan. Ayni paytda farmoyishda noshirlar va adiblarni moliyaviy rag'batlantirish, ularga moliyaviy imtiyozlar berish, moddiy qo'llab-quvvatlash, matbaa korxonalari uchun sifatli qog'oz va matbaa ham xom ashyolarini xorijdan xarid qilish tartibini takomillashtirishga alohida e'tibor qaratganligi biz kabi nashriyot va bosmaxonalar uchun ayni muddao bo'ldi. Nashriyotimizda turli ijtimoiy tadbirlar, bayram va tantanalar qatorida muntazam ravishda yangi kitob va media mahsulotlarining taqdimotlari o'tkazib kelinadi. Bu an'anani ham ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari boshlab bergan edilar. U kishi yangi kitob hali chop etilmasdan uchrashuv yig'inlarda aholining kitobga bo'lgan ehtiyojini o'rganar edilar. Nashriyotning kelgusi rejalarini xalqqa ma'lum qilib turar edilar. Tez kunlarda chop etilishi kutilayotgan kitoblar haqida qisqa ma'lumot berib, kitobxonlarni qiziqtirib turar edilar. Kitob nashrdan chiqqanda esa uni xalqqa taqdim qilish uchun kichkina davra suhbati tashkil qilar yoki yangi kitobning taqdimotini birorta tadbir dasturiga kiritar edilar. Shu tariqa xalqimiz orasida kitoblarni, kitob mutolaasini, kitob o'qish madaniyatini targ'ib qilar edilar. Ana shu go'zal an'anani davom ettirgan holda nashriyotimizda chop etilayotgan har bir kitob o'quvchilarga ana shu tarzda taqdim qilinadi. Taqdimot marosimi haqida maqolalar, fotosuratlar va video lavhalar Islom.uz portalida muntazam berib boriladi. So'ngra bu ma'lumotlar boshqa ijtimoiy tarmoqlarga ham tarqatiladi. Aziz mehmonlar, Hilol nashr matbaa nashriyoti majmuasi siz azizlarning duolaringiz bilan yurtimizning ravnaqi, xalqimizning farovonligi yo'lida, xususan yoshlarimizning ma'naviy yuksalish yo'lidagi faoliyatini bundan buyon ham davom ettirib borishini Alloh taolodan so'raymiz. Alloh taolo xulosi niyat bilan tashkil qilingan bu ilm ma'rifat maskanining xayrli faoliyatini bardavom aylasin. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz ustozlar, muhtaram mehmonlar, Hilol nashr nashriyot matbaasida ayni damda chop qilinayotgan mutabar asarlardan biri bu shubhasiz Oltin silsila turkumidir. Ushbu akademik nashrni chop etish jarayoni haqida so'zlab berishni muharririmiz Islomoda jome masjidi imom noimi Hasanxon Yahyodan iltimos qilamiz. Marhamat qiling. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Ammo bad, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar. Hilol nashr nashriyot matbaasi haqida so'z ketar ekan, Oltin silsila loyihasi, xususan uning birinchi to'plami
büyük vatandaşımız İmam-ı Buhari rahmetullahi aleyhinin İslam alamında Kur'an-ı Kerim'den keyingi ikinci büyük asar makamını olgan Sahih-i Buhari kitapları hususida to'xtama ilojimiz yo'q. Zero ushbu nashriyot faoliyatidagi muvaffaqiyatlarda aynan ushbu kitobning barakasi bor deb o'ylaymiz va mana shuni umid qilamiz. Chunki nashriyotda ilk nashr qilingan kitob ham aynan shu kitob bo'ldi. Va Sahih-i Buxoriyni muqaddimasida ustozimiz marhamat qilganlaridek, bu kitob qadimdan el-yurt ishlarida xayr-barakaga sabab bo'lib kelgan. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh hazratlarining so'nggi yillarda dinimiz, xalqimiz, vatanimiz oldida qilgan eng buyuk xizmatlaridan biri bu Oltin silsila akademik nashriga bosh-qosh bo'lishlari hisoblanadi. Nabaviy hadislarning Oltin silsilasi deya nomlangan ushbu ulkan ilmiy loyihaga Islom olamida e'tirof etilgan Sihahu Sitta 6 sahih hadislar to'plami hamda 3 buyuk muhaddislarimizning hadislar to'plamiga bag'ishlangan kitoblari kiritilgan. Ular Sahih-i Buxoriy, Sahih-i Muslim, Sunan-i Abu Davud, Sunan-i Termiziy, Sunan-i Nasoiy, Sunan-i Ibn Moja, Muvatto-i Molik, Sunan-i Dorimiy va Sahih-i Ibn Hibbon asarlari hisoblanadi. Ushbu ulkan akademik majmuaning jami 60 jildga yaqin bo'lishi ko'zda tutilgan. Mana shu asarlarning yarmidan ko'pi, ya'ni 5tasi bizning vatandoshlarimiz buyuk Mavaraun Nahr zaminidan yetishib chiqqan ulamolarning ta'lifotlari ekani alohida hammamiz uchun faxr va sharaf boisidir. Ma'lumki hadis shariflar, xususan buyuk vatandoshimizning Sahih-i Buxoriy, ya'ni Jami'a Sahih asarlari oldin ham nashr qilingan. O'zbek tiliga muxtasar shaklda tarjima qilib, kitobxonlar qo'liga yetkazilgan. Oltin silsila majmuasining o'ziga xos jihati, yuksak ilmiy ahamiyati shundaki, ushbu asardagi hadislar Islom ulamolarining ilmiy adabiyotlarga, xususan hadis to'plamlariga qo'ygan shart va talablariga to'la rioya qilingan holda berilgan. Arab tilidagi eng mo'tamad qo'lyozmalardan olingan asl matn, so'ngra imkon qadar asl matnga so'zma-so'z moslangan hozirgi zamon o'zbek adabiy tilidagi tarjima berilgan. Har bir asarning matnini tayyorlashda maxsus ilmiy guruh hazrati o'zlari bosh bo'lganlar. Maxsus ilmiy guruh o'sha asar bo'yicha dunyo miqyosidagi eng mo'tabar matnni tanlar edi. Va o'sha matn asosida keng tarjima olib borilgan. Bu loyihadagi yana bir e'tiborli ish shuki, o'quvchilar uchun ayrim istilohlar, notanish so'zlar va ba'zi bir diniy atamalarga o'z o'rnida izoh berib ketilgan. Shuningdek, Hanafi mazhabida agar biror hadis olinmagan bo'lsa, o'sha hadis nega va qaysi dalil asosida olinmagani va boshqa hadislar bilan quvvatlangani alohida ta'kidlab o'tilgan. Yana ba'zi bir dinimizni niqob qilib olib, Islom shiorlarini suiiste'mol qilayotgan ayrim toifalarga raddiya sifatida dindagi ayrim atamalarni xolis ilmiy izoh ham berib borilgan. Ayni paytda ushbu fundamental ilmiy loyihaning badiiy saviyasiga, sifatiga ham alohida e'tibor berildi. Oltin silsila majmuasi hozirgi zamonning eng ilg'or matbaa an'analariga muvofiq ravishda chop etilishi uchun barcha shart-sharoitlar muhayyo qilindi. Jumladan maxsus qog'oz tanlangan, oyat karimalardan olingan iqtiboslar Madina mushafi yozuvidagi aynan rasmi mushaf qoidasiga muvofiq berilgan. Ayrim ulamolar oyatlardan iqtibos keltirishda rasmi mushafga amal qilishni shart qilmagan bo'lsalarda, bu asarda mana shu shartga rioya qilinishi albatta fazilat va afzaliyat tarafi hisoblanadi. Muqova ham O'zbekistonda ilk bor murakkab, eng yangi va maxsus
texnologiyalardan foydalanilgan holda tayyorlangan. Hilol nashr nashriyot matbaa majmuasi Oltin silsila muqovasi uchun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuniga bag'ishlangan davlat miqyosidagi tantanali marosimda yilning eng yaxshi muqovasi nominatsiyasi bo'yicha g'olib deb topilgani. Jamiyatning ma'naviy ma'rifiy taraqqiyotida kitobning o'rni ilmiy amaliy seminari doirasida yilning eng yaxshi kitobi respublika 5-chi tanlovida Sahih Buxoriy kitobi ijtimoiy siyosiy adabiyot nominatsiyasi bo'yicha 2-chi darajali diplom bilan taqdirlangani fikrimizning yorqin dalilidir. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining sayh harakatlari bilan boshlangan Oltin silsila majmuasining chop etilishi o'zbek xalqining tarixida buyuk allomalar yurti bo'lmish muqaddas va jannat makon vatanimizning diniy, ilmiy va madaniy hayotida shuningdek butun islom olamida muhim voqea bo'ldi. Respublikamiz hukumati ushbu ulkan ilmiy ishni yuqori baholab, to'la qo'llab-quvvatladi. Mana shu hammamiz uchun alohida quvonarli hol bo'ldi. Bugungi kungacha majmuaning bosh asari 8 jildlik Sahih Buxoriy to'plamining 5-ta jildi nashrdan chiqdi. Inshaalloh buyuk vatandoshimiz Imom Buxoriy to'plagan ushbu asarning to'liq nashr etilishi xalqimizga munosib sovg'a bo'ladi. El yurt uchun baraka bo'ladi. Hamda nafaqat O'zbekiston, balki butun islom olami uchun alohida tuhfa bo'ladi. Chunki biz o'zimiz qidirib ko'rdik. Bunday mukammal loyiha dunyo miqyosida ham juda noyob narsa ekan. Turklarda oltin silsilani Sahih-i Sittani tarjimasi deb berilgan to'plam bor. Unda ba'zi bir hadislarni olib, ba'zi birini qo'yib ketishgan. Va Hindistonda nashrlarida masalan Sahih-i Sittani tarjimalari nashrlari bor. Tarjimalari ham bor, lekin ular oltin silsila singari bir loyihaga solinmagan. Bittasini birov o'qigan, ikkinchisini boshqa birov o'qigan. Buna bunday ustozimiz Hazrat rahmatullohi alayhining bu ishlari demak dunyo miqyosida muhim ahamiyatga ega va inshaalloh buni tugallanib oxiriga yetib xalqimiz uchun baxt saodatga sabab bo'lishini umid qilamiz. Oltin silsila majmuasiga kiritilgan mazkur 9 kitobning tarjimasi ustozimiz shayx hazratlarining bevosita rahbarligida u zot hayotlik chog'laridayoq tamomiga yetkazilgan. Bugungi kunda ushbu tarjimalar tahrir qilinib, nashrga tayyorlash ishlari olib borilmoqda. Sahih Buxoriyning 5-ta jildi nashrdan chiqdi. Yana 3-tasi Diniy qo'mitadagi ekspertizaga topshirib qo'yilgan. Inshaalloh ularning javoblariga qarab ular ham xalqimiz qo'liga yetib boradi. Ayni vaqtda esa to'plamning 2-chi va 3-chi kitoblari Sahih Muslim va Abu Isa Termiziy rahmatullohi alayhining Sunani Termiziy asarlarini nashrga tayyorlash ishlari qizg'in davom etmoqda. Fursatdan foydalanib ushbu ilmiy loyihaga bosh qosh bo'lgan, bunga xayrixoh bo'lgan, bunga qo'lidan kelgancha yordam bergan, tahrir ishlarida, nashr ishlarida ishtirok etayotgan barcha azizlarimizga minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Alloh subhanahu va taolo ularning ajrlarini ko'paytirib bersin. Bundan keyingi xayrli ishlarda ham o'zi madadkor bo'lsin. Alloh taolo o'zining habibi Hazrat Muhammad sallallohu alayhi va sallamning muborak hadis shariflarini ummatlariga, kelgusi avlodga yetkazishdek ulkan mas'uliyatli ishni sharaf bilan ado etib borishimizda o'zi barchalarimizga yor madadkor bo'lsin. Buni savoblardan ishni boshlab yo'lga qo'ygan ustozimiz rahmatullohi alayhining ruhlarini shod etib, darajalari yuksalishiga bu xayrli ishlarni sababchi aylasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz ustozlar, muhtaram mehmonlar, ma'lumingizki, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari zamon bilan hamnafas ravishda davr talabiga hozir javoblik bilan internet tarmog'ida ham islomiy ma'rifat tarqatish, internetdagi fikriy xurijlarga munosib javob berish maqsadida 2004-yilda islom.uz veb sahifasini tashkil qilib, o'zbek zamon internet sarhadlarida yuqorida zikr qilingan shior ostida keng ko'lamli faoliyat olib bordilar. Ushbu veb sahifa bir necha yil ichida kengayib,
islomiy ilmlarning turli yo'nalishlari bo'yicha mustaqil faoliyat yurituvchi 20 dan ortiq saytdan iborat portalga aylandi. Islom.uz portali hamda uning tarkibidagi saytlar yurtimizda diniy ilmlarning, ilm ma'rifatning rivojiga aholining turli tabaqalari, xususan yoshlar orasida sof aqidani keng yoyishga katta xizmat qildi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Ayniqsa portalning savol-javob xizmati orqali jamiyatdagi turli illatlar, salbiy holatlar muolaja qilib borildi. Ushbu onlayn xizmat nafaqat yurtimizdan, balki dunyoning turli chekkalaridan turib internetdan foydalanuvchi vatandoshlarimiz uchun sof islom, to'g'ri aqida, haq mazhab ta'limotlarining manbayiga aylandi. Misol uchun Janubiy Koreyada yashab o'qiyotgan yoki ishlayotgan yurtdoshlarimiz, xususan yoshlarimiz Islom.uz portalida tashkil qilingan Inson Aziz xizmati orqali respublikamizning elchixonasi yordamida ko'pgina huquqiy, tashkiliy va boshqa muammolarini hal qildilar. O'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olib turdilar. Natijada odam savdosi, noqonuniy mehnat muhojirligi kabi salbiy holatlarning oldi olindi. Ayniqsa yoshlarimizga din niqobi ostidagi ekstremizm va radikalizm g'oyalarining, fikriy xurujlarining ta'siriga chek qo'yildi. Bu hali hech qaysi davlat tomonidan mehnat muhojirlari uchun ko'rsatilmagan e'tibor edi. Nashriyotimizda chop etilgan kitoblar yordamida vatandoshlarimiz chet ellarda ham millatimizning madaniyatini, halollik, bag'rikenglik, insof, diyonat kabi qadriyatlarini namoyon qildilar. Bu xayrli ishlarning samarasi o'laroq mahalliy hukumat tomonidan o'zbekistonlik mehnat muhojirlari uchun rasmiy jome masjid tashkil qilindi. U yerga diniy idoramiz tomonidan rasmiy imom xatib yuborildi. Madaniy ma'rifiy markaz tashkil etildi. Respublikamiz rahbariyati portalning hamda uning tarkibidagi ko'plab saytlarning faoliyatini yuksak taqdirladi. O'z milliy domeni internet festivalida bir necha yillar davomida davlat tilidagi eng yaxshi sayt, eng ko'p tashrif buyurilgan sayt kabi turli nominatsiyalar bo'yicha g'olib bo'lib kelayotgani fikrimizning yorqin dalilidir. Hisob ilmining, kompyuter va kommunikatsiya texnologiyalarining asoschilaridan biri, ilm-fan sohasiga algoritm tushunchasining kirib kelishiga sababchi bo'lgan Al-Xorazmiy, Al-Farg'oniy kabi buyuk allomalarning vatanida internet festival o'tkazilib, unda diniy ma'rifiy saytlarning g'olib bo'lishida chinakam ramziy ma'no bor. Fursatdan foydalanib, Islom.uz portali hamda uning qoshida ochilgan barcha saytlarimizning faoliyati yuksak taqdirlangan UZ domeni internet festivali tashkilotchilari, homiylari, mutasaddilari va hakamlar hay'atiga hamda saytlarimizga muntazam tashrif buyurib, uning rivojiga hissa qo'shgan barcha muxlislarga chuqur minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Prezidentimizning kitob mahsulotlarini chop etish va tarqatish tizimini rivojlantirish, kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini oshirish hamda targ'ibot qilishga oid farmoyishida ham aholi o'rtasida, ayniqsa yoshlar orasida badiiy jihatdan yuksak intellektual saviyani o'stirishga xizmat qiladigan kitoblarga bo'lgan talabni qondirish, ularga bo'lgan talabni o'rganish, xususan ijtimoiy so'rovlar orqali aniqlash, badiiy ma'rifiy kitoblarning yoshlarning dunyoqarashini kengaytiradigan adabiyotlarni, shu jumladan elektron shaklda ko'paytirishga katta e'tibor qaratilgan jahon axborot texnologiyalari bozorida munosib o'rin egallash masalasiga ustuvor ahamiyatga ega vazifa sifatida qarash zarurligi ta'kidlangan. Hilol nashr nashriyot matbaasi 2014-yildan kitob va media mahsulotlarining onlayn savdosini ham tashkil qildi. Endilikda nashriyotimiz Hilol nashr nashriyot matbaasida chop etilgan kitoblar va ular asosida tayyorlangan audio-video mahsulotlarni O'zbekiston pochtasi bilan hamkorlikda respublikamizning barcha viloyatlari hamda xorijiy davlatlarga ham yetkazib berish xizmati yo'lga qo'yildi. To'lovlarni respublikada faoliyat ko'rsatayotgan SMS to'lov, ClickUz va WebSumUz to'lov tizimlari orqali amalga oshirish mumkin. Hozirgi kungacha yetkazib berish xizmati orqali 1600 dan ortiq manzilga O'zbekiston pochtasi orqali yetkazib berilgan kitoblarimizning jami qiymati 146 million so'mdan ortdi. Onlayn savdo bo'yicha foydalanuvchilar kitob va media mahsulotlarimizni Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya, Hindiston, Indoneziya, Malayziya, AQSh, Germaniya, Angliya,
Rossiya, Janubiy Koreya, Yaponiya kabi mamlakatlardan, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston kabi qo'shni davlatlardan ham xarid qilib olishmoqda. Shuningdek, barcha kitob va media mahsulotlarimiz ham elektron formatga o'tkazilgan bo'lib, ularni e-hilol nashr o'z saytidagi internet do'konidan onlayn xarid qilish ham mumkin bo'lib, bugungi kunda ushbu saytdan jami 18500 dan ortiq foydalanuvchi ro'yxatdan o'tgan. Ushbu elektron kitoblarni har qanday kompyuterda, shuningdek Windows, Android va iOS tizimida ishlaydigan mobil jihozlar yordamida ham o'qib foydalanish mumkin. Shu tariqa nashriyotimiz elektron savdoni ham yo'lga qo'yib, respublikaga kirib keladigan valyuta tushumlariga hamda naqd pulsiz onlayn savdo aylanmasiga ham baholi qudrat hissa qo'shib kelmoqda. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Hilol nashr nashriyot matbuot majmuasi buyuk allomalar yurti bo'lmuş jonajon vatanimizda o'zlikka qaytish, qadriyatlarni tiklash, ilm ma'rifatni rivojlantirish, din va diyonatni yuksaltirish yo'lidagi barcha ishlaringizda kamarbasta bo'lishga, kitob mahsulotlarini chop etish va tarqatish tizimini rivojlantirish, kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini oshirish hamda targ'ibot qilish borasidagi ishlarni yanada kengaytirishga tayyorligini mamnuniyat bilan izhor etadi. Nashriyotimiz bu borada anchagina tajriba to'plagani, malakali mutaxassislar tayyorlangani, ko'plab yangi ish o'rinlari tashkil qilinganini, muqovachilik sohasida yangi zamonaviy texnologiyalar ishlab chiqarishga joriy qilinganini, mahsulotlarimizga bo'lgan talab ichki va xalqaro bozorda tobora kengayib borayotgani, kitoblarimiz qo'shni mamlakatlarga eksport qilinayotgani, tashkil qilingan yetkazib berish xizmati, elektron savdo hamda internet do'konlar orqali butun dunyodagi kitobxonlar tomonidan xarid qilib, sevib o'qilayotganini, ayni paytda valyuta tushumlariga ham kamtarona hissa qo'shilayotganini, eng muhimi kitobxonlarimiz tufayli yurtimizdagi tinchlik, barqarorlikka hissa qo'shilganini, diniy, ma'naviy sohadagi ixtiloflarga, ziddiyat va tafriqachilikka barham berilayotgani, buyuk vatandoshlarimiz, islom olami e'tirof qilgan ulug' allomalarning sahih hadis to'plamlari chop qilinayotganini mamnuniyat bilan ma'lum qiladi. Shuningdek, respublikamiz rahbariyati tomonidan noshirlar va adiblarni moliyaviy rag'batlantirish, ularga moliyaviy imtiyozlar berish, moddiy qo'llab-quvvatlash, matbaa korxonalari uchun sifatli qog'oz va matbaa xomashyolarini xorijdan xarid qilish tartibini takomillashtirishga alohida e'tibor qaratilayotgani uchun barcha soha mutaxassislari, barcha tadbirkorlar hamda kitobsevar xalqimiz nomidan yana bir bor minnatdorchiligini izhor etadi. Aziz mehmonlar, bugungi markaziy savdo do'konimizning ochilish marosimiga siz azizlardan taklif qilishdan ko'zlangan asosiy maqsadimiz ushbu ilm ma'rifat maskanini tashkil qilgan dinimizning rivoji uchun, yurtimizning ravnaqi uchun, xalqimizga xolis xizmat qilgan ustozimizning haqlariga, bu yerda xizmat qilayotgan ijodiy xodimlar, mutaxassislar hamda barcha mehnat jamoasining haqqiga qiladigan duolaringizdan umidvorlik. Shuningdek, kelgusi faoliyatimizda berishingiz mumkin bo'lgan ko'rsatmalar, tavsiyalar yoxud hozirgi holat bo'yicha aytadigan fikr-mulohazalaringizni tinglashtir. Endigi so'z navbati mehmonlarimizdan O'zbekiston musulmonlari diniy idorasi fatvo bo'limi boshlig'i Abdulhamid aka Tursunovga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Muhtaram aziz mehmonlar, Hilol matbaa nashriyotining barcha katta kichik ustoz xodimlari va xizmatchilari, assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuhu. Bugun haqiqatan ham ilm bayrami, kitob bayrami. U ham bo'lsa bir ozgina kichik shaklda bo'lsa ham ilm va ma'rifatni tarqatishga ixtisoslashtirilgan ushbu savdo majmuasini ochilishi biz kitob sevarlarga, ilm ma'rifatni qadriga yetadirgan barcha xalqimizni farzandlariga katta bayram bo'ldi desak mubolag'a qilgan bo'lmaymiz.
bundan bo'ladigan savobi samaralarini mana shu ishlarga asos solgan buyuk ustozimiz shayx janoblarining nomayi amallariga yetib darajatlarini bundan ham yuqori 50 yillarda bo'lishligini nasib ro'zi aylasin deb qolamiz. Bugungi xursandchilik, bugungi shodiyonaga O'zbekiston musulmonlari idorasi raislari hamda noiblari shayx janoblari taklif etilgan edi. Lekin afsus muftiy janoblari xorijiy safarga otlanib qolgan edilar. Shayx janoblari ham mahalliy shimoliy mintaqa safarga borib kelish vazifasi topshirilgan edi. Ikkovlari ham alohida mendan iltimos qilib, mana shu shodiyonaga boring. Shayx rahmatulloh alayh mening ham ustozim edilar. Man har doim har vaqt u zotni eslayman, haqlarga duo qilaman. Hozirgi boradigan joyimda ham inshaalloh duoda bo'laman. Man u kishiga nima tadbir ekanligini tushuntirganimdan keyin mana shu yangi ochilayotgan tijoriy majmua ishiga Alloh taborak va taolodan ko'pdan ko'p muvaffaqiyatlar ato etishini so'rayman deb qoldilar. Hamda bir yaxshi fikrlarni ham bildirdilar. Bu fikrlar inshaalloh mana shu Hilol matbaa nashrining barcha rahbarlari va xodimlariga ham ishlariga katta bir ilhom beradi degan umidda aytlar. U ham bo'lsa kelajakda biz ham mana shu matbaa nashr sohalardagi ishlarimizda hamkorligimizni birgalikda rivojlantirish, ya'ni O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan nashr etilayotgan diniy ma'rifiy kitoblarimizni birgalikda nashr etishni Alloh taborak va taolodan so'rab reja qilib turibmiz degan xursandchilik xabarlarini ham aytdilar. Bu inshaalloh o'ylaymizki, nihol matbaa nashrini bundan ham obro'si, e'tibori kuchayib borayotganligiga dalolat qiladi desak to'g'ri bo'ladi. Bundan tashqari shayx janoblari ham, Abdulaziz Mansur ustoz janoblari ham o'zlarini safarlari munosabati bilan ishtirok eta olmaganliklarini afsusda, Xudo xohlasa men ham qo'limdan kelganicha shayx janoblarini ruhlari xursand bo'ladigan barcha ishlarni qilishga va'da beraman deyishlaringiz o'zi ham inshaalloh O'zbekiston musulmonlari idorasi hamda Hilol matbaa nashriyoti o'rtasidagi ilmiy munosabatlar, ilmiy hamkorliklarni inshaalloh bundan ham ko'proq va yaxshiroq rivojlanishiga turtki bo'lsa ajab emas deb o'ylaymiz. Shu munosabat bilan e'tiborlaringizga bir kichkina bir haqiqatni aytib qo'ymoqchiman. Ayniqsa bu narsa Hilol matbaa nashriyotining ilmiy hay'atiga taalluqliroq. Alhamdulillah, Alloh taborak va taoloning irodasi, azaliy irodasi bilan o'zining oxirgi dini, oxirgi payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamning geografik o'rinlari Makka, Madina, Hijoz o'lkalari va bo'lgan bo'lsa, shu yerda ilk Alloh taborak va taoloning vahiylari nozil bo'lgan bo'lsa, hamda janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va atrofdagi ashob-i ikromlar Alloh taborak va taoloning qiyomat kunigacha boqiy qoladigan dinini shu o'rindan yuqoriga chiqarib tarqatishgan bo'lsa, islom dinini, taraqqiyotini, xalqlarni ichiga kiritishida, chunki ilk islom faqatgina arab qabilalarining o'rtasida tarqalgan bo'lsa, ketingi 100 yil ichida turli
madaniyatlar tarqalgan boshqa-boshqa xalqlarga ham tarqalish boshlanganligi tarixdan hammamizga ma'lum. Mana shu tarqalgan dinimizni yanada shu madaniy xalqlarni orasida rivojlanishi va taraqqiy topishi hamda mana shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan Qur'oni Karimni xalqlarga, turli millat elatlarga yanada yaqinroq qilish borasida alhamdulillah taassub nuqtai nazardan emas, alhamdulillah bizni o'lkamiz haqli ravishda Movarounnahr diyori olimlari, fozillari, mutafakkirlari, mufassirlari, muhaddislari, faqihlari, balog'iy yoki arabiy ilmlarda agarchi arab bo'lmasalar ham arablarga dars beradigan darajaga yetib borganliklari bilan faxrlanishimiz mumkin bo'ladi deb o'ylayman. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bir hadisi shariflari bor. Buni bu hay'at a'zolari yaxshi biladilar. Irsiyat to'g'risidagi aytgan gaplari. Buni o'zingizlar topasizlar. Hozir bugunga kirib ketsam men bu hadisni mavzusiga suhbat boshqacha holatga o'tib ketishi mumkin. Men aytmoqchimanki, janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundan 14 asr oldin irsiyat to'g'risida o'zlarini muhim bir so'zlarini aytib o'tganlar. Esingizlarga keldi. Aytmoqchimanki, Movarounnahrda islom taraqqiyoti, islomni rivoji uchun nihoyatda ko'p va ko'p xizmat qilgan barcha ulug' ajdodlarimizning irsiy holati hozirgi paytda xizmat qilayotgan Hilol nashr ilmiy hay'ati a'zolarida ham bor demoqchiman. Tushundinglarmi? Bunga alhamdulillah ko'p qarib ketingi 200 yil davomida aytildi, bu yerda so'zlab o'tildi, kesildi yoki turli sabablar, aniq voqeliklar, kuchlar sababli bu narsalarga barham berishga harakat qilindi, lekin alhamdulillah Alloh taborak va taoloning katta inoyati bilan ana shu biz ham aytishimiz mumkinki, oldingi ajdodlarimizni oltin silsilasiga hozirgi Nihol matbaa ilmiy ijodiy guruhlari o'zlarining oltin silsilalari bilan o'sha oldingi ajdodlarimizning oltin silsila, oltin halqalarini go'yoki mana shu oltin silsila bilan bog'layotganlari namoyon bo'ldi. Bu biz uchun katta faxr. Bu biz uchun katta sharaf. Nimaga deganda, Movarounnahrning mana shunday butun dunyo e'tirof qilgan ulamolarining oltin halqalariga mana shu oltin silsilani ulash borasidagi qilinayotgan ishlar nihoyatda ulug'. Biz buni bir tor doirada bu yerda gapiryapmiz. Agar buni kengroq doirada, xalqaro miqyosda gapiradigan bo'lsak, hamma sallamna, barakalloh deyishi mumkin. Alloh taborak va taolodan mana shu xayrlik va muhim mustaqil davlatimizni ichki va tashqi siyosatiga ham ohang bo'lgan hamda xalqimizni bu dunyo saodatini va oxirat saodatini ko'zlab olib borayotgan barcha ilmiy deyapman, ilmiy, ma'rifiy, diniy ishlaringizda va ishlarimizda Alloh taborak va taolo o'zi yor madadkor bo'lsin. Mana shunday ishlarning ko'lamini ulug' rahbarlarimiz ta'kidlab aytganlardek, debojasi hiloli bo'lyapti. Inshaalloh bundan ko'ra badrlarga aylanib, quyoshlarga aylanib, to'lin oylarga aylanishni Alloh taborak va taolo o'zi nasibi ruzi aylagan bo'lsin.
Haq tabarak va taolo in tansurulloha yansurukum va yusabbit aqdamakum deb ochiq oydin aytib qo'ygan. Allohning mana shu ma'rifat to'g'ri borasidagi xalqlarning saodati borasidagi xalqlarning bir-biriga bo'lgan mehr muhabbatini rivojlantirish borasida bo'lsin va o'zini dinini mahkam qilishlik, o'zini diniga taraqqiyotiga yordam berish borasida qilingan har bir narsani albatta Alloh taborak va taolo hisobga oladi va shularni qilayotganlarni ham ma'naviy, ham moddiy tomondan qo'llab-quvvatlaydi degan ma'no mazmunni bu oyat karima o'z ichiga olgan. Shuning uchun ham Alloh taborak va taolo hamma vaqt o'zi sizlarni ishingizga yori madadkor bo'lsin. Olib borayotgan bu ilmiy, ma'rifiy, diniy ishlaringizni samarasini bu dunyoda ham hammalarimizga Alloh taborak va taolo ijobiy suratda ko'rsatsin va bu qilingan ishlardan bo'ladigan savobi samaralarini ham shu ishlarga Alloh taborak va taoloning marhamati bilan, fazli karami bilan muyassar qilingan va shunga asos solgan, shunga to'g'ri fikr qilgan, jon qo'yitgan va jonini tikkan shayx janoblariga zaxira oxirat qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuhu. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Salomat bo'linglar. Endigi so'z navbati fikr mulohazalari bilan o'rtoqlashish uchun mehmonlarimizdan Abdulloh hoji Ismoilovga marhamat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نشريات حقدا حضرت شيخ محمد صادق محمد يوسف Hazratlarining xizmatlari haqida ilm kitob nashri to'g'risida nihoyatda yaxshi gaplar bo'ldi. Hammalariga Alloh subhanahu va taolo umrlariga, rizqlariga baraka bersin. Qilayotgan xizmatlarida ala davom aylasin. Bir tomoni nihoyatda yaxshi yoritildi. Mal endi tangani ikkinchi tomoniga bir e'tibor qaratmoqchiman. Til to'g'risida. Kechagi ma'ruza ma'lumcha til to'g'risida bo'ldi shakli, ha? G'ibat, bo'htondan til. Ha, til. Lison nam til. Mal lug'at ma'nosida gapirmoqchiman. Al-lug'atul arabiyya degandek lug'at bor-ku. Tilni buyukligi, ulug'ligi bu ham endi lekin istisnosi bor gap. Hech qachon inson hamma narsaga shomil bo'ladigan gapni gapira olmaydi. Tilning buyukligi o'sha tilda yozilgan, chop qilingan, xo u toshmasmi bo'lsin, xo qo'l yozma bo'lsin, xo ofset bo'lsin va hokazo kitoblarni soni bilan o'lchanadi. Bu tomoniga e'tibor bermagan bo'lsanglar kerak. Ayni uni ichidagi nahv, sarf va boshqa sohalarga aylanmaylik. Lotin tili o'zi o'lik tili, hech kim gaplashmaydi. Lekin meditsina xodimlari shuni o'rganish shart. Sababi nima? Chunki shu fanga oid kitoblar lotin tilida bir paytlardir nihoyatda ko'p chop qilingan yoki bor. Murojaat qilsa, o'sha joydan javob topadi o'zining savoliga. Mana shuni ma'noda gapiryapman. Mana tillarni oling, lotinni gapirib o'tdik endi, mayli. Fransuz, ingliz, arab, ibroniy,
Sanskrit, Pars. Bularni tarqalishiga yoki shunaqangi baho olishligiga o'sha o'zini fondi, ya'ni o'sha tilda chop qilingan kitoblar sabab bo'lgan. Birinchi o'rinda. Mana shu tillarda qaysi sohaga murojaat qilsangiz javob topa olasiz, qidirsangiz. Ingliz tilida islomdagi mazhablar bormi? Fiqhiy masalalar bormi? Yoki boshqa soha bormi? Topasiz kitob. Endi o'sha zamonning taqozosi bilan sharoitdan kelib chiqib o'sha 200 yil oldinga yoki undan nari beristagi agar zamonni oladigan bo'lsak bizdagi insonlar, bizdagi kishilar, bizdagi ulamolar, fozillar, mutafakkirlar, yozuvchilar yo arab tilida yo fors tilida ijod qilishgan. Alisher Navoiyni ulug'ligi nimadan iborat? Barakalla. O'zimizni tilimizda ijod qilganlik, qilishni boshlaganligida. Mana shu nuqtai nazardan agar nazar soladigan bo'lsak, bu hazratni qilgan ishlari Hilol nashrini xizmatlariga yana bir boshqa tomondan qoyil qolish mumkin. Mana shu bazaga, shu fondga, shu kitoblarni miqyosiga, hajmiga juda katta hissa qo'shishga xizmat qildi bular. Kelajakda o'zbek tiliga tarjimani yana kuchaytirish kerak. Boshqa tillardan. Ana shunda haligi men aytayotgan baza yana kengayadi. Va o'zbek tili inshaalloh haqiqiy buyuk tillardan biri bo'ladi. Hammangizning ishlaringizga tavfiq, hidoyat, muvaffaqiyat tilayman. Alloh subhanahu va taolo barchamizni dunyoyu oxiratlarimizni obod qilsin. Vatanimizni har xil yomon ko'zlardan o'zi asrasin. Va sallallohu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabi ajma'in va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. So'z navbati fikr mulohazalari va takliflari bilan o'rtoqlashish uchun mehmonlarimizdan yuridik fanlar doktori professor Halim Boboyevga. Rahmat. Assalomu alaykum azizlar. Bizlar mana shu maskanda ochilishdan xabardor bo'lib, bugun bir guruh o'rtoqlar tabriklagani keldik. Chunki kitobga e'tibor bugungi kunda siyosatda ham o'zining o'rnini egallayapti. Men huquqshunosman. Bir umr bo'yi o'qituvchilik bilan shug'ullanaman universitetlarda. Toki millat, xalq o'zini mustaqil davlatiga ega bo'lmasdan turib, o'zini asosiy qonuniga ega bo'lmasdan turib, o'zini taqdirini, o'zini umid va kelajagini hal qila olmas ekan. Biz buni katta yoshdagilar ko'rdik. Hali mangacha bir chiroyli birinchi so'zga chiqqan o'rtoq yaxshi fikr aytdiki, daryolar sal qoldi qurib qolishiga bizni o'lkamizda o'sha ilm ma'rifat ma'nosida. Darhaqiqat o'tmishda sinfiy qarash, partiyaviy qarash deb, diniy, dunyoviy deb bizlarda juda haligi chalkashib ketgan edik harakatlarimiz. Mana shu mustaqillik meni yodimda, rahmatli prezidentimiz, birinchi prezidentimizni ko'p suhbatda bo'ldim men davlat masalasi bilan. Qonun komissiyasini yozishda, keyin mustaqillik deklaratsiyasi va boshqalarni yozishda biz endi muhokamalarda qatnashdik, suhbatlarda. Shunda yodimda ayniqsa mana vijdon erkinligi to'g'risidagi qonunni qabul qilishda deputat sifatida men ishtirok etganman, qatnashganman. Shunda ko'p muzokaralar bo'ldi. Ana shu olam bor konstitutsiyada, qonunlarda erkinlik berishini qo'yildi va berildi shu erkinlik. Agar qonunlarda qo'yilmaganda mana shunday bugungi tantanalar, bugungi yig'ilishlar
Ben bunu eminim ben şimdi. Benim baştan yaşlığına otkızdı siyasette. Bu meselede. Müstakillik, devlet müstakilliği. Ve kanun kanişlerini kabul kılınışı. Avalan var dinimizin irkinleştiriş. Katı yaştakiler bile kayaf aldıydı. Şu aldın ki komünistler doğru da. Totalitar devlet diyemiz biz. Şimdi zulm zoravanlığı da ancak kıyınçiliklerle uçuragenledik. Bana yine şamal ise başladı erkillik. Bu müstakillik tüfeyle oldu. Bugün bu yani ki demek hürriyet bana şu yine erkillik siyasette yine de demek özünün oranını tam geliyordu. Şimdi ben özüm hazır yapsız ki özümüzde ayrım kitaplarımız vardı. Bilmek ki yine abgelerimiz betler geldi. Bana hazretlerini namlarını abadiyleştiriş için şimdi sayı hareketler kılınken iken biz adette cüde katta yığılışlar utkızamız. Hali ki marasımlar utkızamız. Benim için en alisi, en yaksısı bana şu kitabla abadiyleştiriş. Çünkü bu kitabını minlap adamlar okuydu, yaşlar okuydu. Onu demek vergen, hazretimizi vergen oğutlarını, nasihatlerini demek mavuleyme yaşlar kalbide özünü çırağdaki yanıp kaladı gelecekte. Bunu bizge keyin yaxşı vatanparvar insanlar yetişip yetişide hizmet kıladı da öyleyim ben. Şunun için ben hazır özüm çok fikir kılıp öyle göremendi. Bana bu hazır bahri kenglik diken bir gaye dünyada cüde kanat açıp yayılı yaptı bütün dünyada dedik. Rusçası ki globalizm dedi, şey yaptı. Bahri kenglik tercüme kıldık. Mana şu bir şaraitte menimce yendi biz haligide dini, dünyavi deyip ajratib atmasdan ilim aklı birleşik gerek o'xshaydi dedik. Çünkü ilim bu. Dünyavi boladı mı, dini boladı mı nazarımda bu insan için hizmet kılış gerek. Mana şu bizde mağara nakırda kadimgi zamanlarda bizde babalarımızdan biz fahrlanamız. Mana juda ko'p chet ellik professorlarga uchrashaman. Ishlab yurgan bo'ldimda. Fahrlanıp eytemem. Kaysı bir sahanı olmayın. Bu din sahası mı? Ya ki tabii fanlar sahası da böyle mi? Hamas'ta peşkadamlık diken biz. Ve dünya madeniyetini rivajlandırışta özümüzü sanımızı koşup yiyken biz. Bana şunlardan biz fahrlanıp yapıyoruz. Bana bugün yine şunge imkanat yaratılıyordu ki biz yine uşa deryalarda akışını demek kolumuzdan kegençe sanımızı koşup hamamız o sahamızda öz yolumuzda şu vatenge, halka demek bana şu marifatke, hizmet kılışke demek bel bağlasak benimce doğru buladı öyleyim ben. Bugün şimdi gelirsek cüde gelip kop vahlarında alıştı istemeyim ben deyip bana bitti iltimasım buladı, teklifim bana yaxşı neşriyatke esas salınıbdı. Cüde çıraylı, onu korup bize cüde havas kıldık. Hani şimdi şundayı bosa, hemen caylarda, bana şimdi itibar bosa. Ben tekelbim şundan ibaret ki, şu devletimizde birinci koygan kademimiz, benim yadımda müstakillik deklaratçasını kabul kıldık. Bir yerde cüde çıraylı sözler yazılgen. Uzbekistan halkımdan ki, o sağlarının özü bilgiliydi diyen sözler yazılgen. Bana şundan yemşetti bosa. Bizde kanisyamız verdi bizge yolumuzu. Fiyan bosa menajette. Bosa çıraylı neşirler var çıkarılgen. Tegin kanunlarımız çıktı cüde kop. Türlü sahalar bu içe katta kanunlar verilgen. Birli yaptı. Yani şeyler hem bir alakalı bir burçayda ilacı bosa koyulsa bizi okuçularımızga yaman bomiydi. Bugünden başla biz bari menajı özümüzde okuçularımızga, studentlerimizga, doktorantlarımızga aytamiz mana shunday bir chiroyli joy ochildi. Bir xayrli joy bo'ldiki, borib bu yerda ilm ma'rifat bilan shug'ullanish mumkin degan fikrlarni biz borib bugun albatta aytamiz bu narsalar dedi. Shuning uchun shu ma'noda ularda ham shotkicha ko'paytirsak, o'zimiz ham kelib turamiz bu yerga shogirdlarimiz bilan, xohlasa kitoblarimizdan ham olib kelamiz. Mana shunday qilib birlashsak, menimcha bizde Özbekistan devleti yine de müstahkemlenedi, yine de rivajlanamız, yine de birliğimiz müstahkem böyledi.
e'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar, muvaffaqiyatlar tilaymiz mana shu nashriyotning ishiga. Hazratlarini demak, ruhlari shod bo'lsin. Joylari jannatdan bo'lsin. Bizlar ham shular odam qatori, demak, ularni bilimidan bahramand bo'laylik. Rahmat e'tiborlaringiz. Qimmatli fikr, mulohaza va takliflaringiz uchun tashakkur aytamiz. So'z navbati mehmonlarimizdan iqtisod fanlari nomzodi, farzandnoma kitobi muallifi Obiddin Mahmudovga. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz mehmonlar, muhtaram yurtdoshlar. Bugun bir ulug' bir yaxshi kun. Mana shunday bir mustaqil O'zbekistonda, mana shunday bir hur yashayotgan joyda, mana shunday bir zaminda, shunday bir ulug' kunda sizlar bilan uchrashib turibmiz. Aziz ustozlar, azizlar, so'z qudrati, so'z shunaqa ilohiy qudratga egaki, so'z ilohiy, sizlar bilasizlar. Agar shunday bo'lmaganda 18 ming olamni yaratishda Alloh subhanahu taolo bo'l degan so'zni aytmas, shunaqa kalom bilan bu so'z yaralmas, yoki o'zingiz sevgili payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga iqro degan nido bilan, vahiy bilan murojaat bo'lmagan bo'lardi. Bu so'zni aytishimdan maqsad shuki, mana shu ma'noda yana bir payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning kim nima uchun yaratilgan bo'lsa, shu yo'ldan borishlik oson qilinib qo'yiladi degan hadislariga muvofiq yashagan, iqbol yulduzining zuhrosi, shariat ilmining qo'rg'oni, taqvo va zuhud nomi ila ilm koni deb atalmish foyda xirmonini barpo etgan, hamisha xalq e'tiborida farzandlar ardog'i shogirdlar izozida bo'lgan shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari o'zining ana shunday ma'noda bir betakror va mazmunli barakali umrlarni yashab o'tdilar. Bu so'z esa o'z navbatida mana shu kitoblar orqali insonlarning qalbiga, ularning shuuriga, ularning shu Allohning nazargoh hisoblanish qalbiga, ularning fitratiga yetib boryapti. Va shu ma'noda bu hazrat insonning qilgan ishlari abadul abad mana shunday ketaveradiki, bular orqali shu bizning yurtimizdagi yurtdoshlarimizga, nafaqat bizning yurtdoshlarimizga, mana hozir aytishdi, dunyodagi insonparvar insonlarga, tinchlikni istagan, o'zini dini diyonatiga mustahkam bo'lgan insonlarga ham bu bir dasturul amal sifatida, bir qo'llanma sifatida bundan keyin ham bu bir ma'naviy qurol bo'lib boraveradi. Shu ma'noda Abu Mansur Maturidiy hazratlarini ya'ni aytganlari, dinni ilm bilan asra yoki qurolingni ilmdan qilgil degan ma'noda bu hazratning qilgan ishlari va bugungi kunda mana bu amaliy ijrosi, bularning hammasi sizu bizga bir ibrat bo'ladi. Sizu bizga bir hayotimizda, farzandlarimizning tarbiyasida, ularning bir ma'naviy, ma'rifiy shakllanishida va ravnaqida bu juda katta xizmat qiladi degan ma'noda aytmoqchiman. Kuni yaqinda bilasizlar, mana davlatimiz rahbarining 2016 yil yakunlari va 2017 yilning ustuvor yo'nalishlariga bag'ishlangan o'sha yig'ilishlarda ustuvor vazifalardan bittasi, o'sha 11 ta agar ustuvor vazifalar bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerda yoshlar siyosatiga va bu yerda kitobxonlik to'g'risida fikrlari bo'ldiki, bu to'g'risida hozir juda katta jarayonda, keng qamrovda bir ishlar olib borilyaptiki, mana shu amaliy ijrosidan bittasi mana bugun sizlar labbay deb javob berib turibsizlar, bu juda quvonarli hol. So'zimning muxtasar qilib aytmoqchimanki, Hazrat Navoiy aytadilarki, odami ersang demagil odami, aning kim yo'q xalq g'amidin g'ami. Demak, aytmoqchimizki, mana shu insonlar o'zining yurtdoshlari, bundan keyingi kelajakda paydo bo'ladigan zurriyotlarga mana shunday ma'naviyat, ma'naviy meros qoldirib ketayotgan shayx hazratlari timsolidagi mu'tabar insonlarimiz, mu'tabar ustozlarimiz doimo shu xizmatda davom etaversin. Yaratgan oxiratlarni obod qilsin. Shu yurtimizda Xudoyim tinchlikni, ravnaqni bundan-da bardavom qilsin. Mana shu yerda o'tirganlarning har bittasida, bittasida qalbida shunaqa bir ezgu niyatlar borki, tilaklar borki, ana shu tilaklar o'zlariga ijobat bo'lsin. Ismoiljon, sizga men o'sha kitoblarni olib kelib beraman. Xudo xolasa,
bugün bir shoshib keldik. Bugun mana shu Umr hikmat saodat degan kitobimizni ham shu joyga bir sovg'a sifatida sizga bermoqchiman. Farzandnoma kitoblarini, Umr ummondan durlar kitoblarini ham olib kelib, shu yerda tursa yoshlarimizga bir ozgina bo'lsa ham bir yaxshi ijobiy ma'noda demoqchiman. Yana bitta gapni aytmoqchi edimki, bundan qariyb bir 10 yil oldin ozgina bo'lsa mana shu Hilol nashriyatini ochilishda bir ozgina xizmatimiz tekanidan bugun biz o'zimiz ham bir ma'naviy quvvat olib turibmiz. Shuning uchun sog' bo'linglar, hamma azizlar, ustozlar ko'rib turibman, hammalaringiz ishlaringizga rivoj bersin. Bu yerdan fayz baraka, ma'naviyat shu quyoshi doim porlab tursin. Chunki O'zbekistonda ikkita quyosh bor deb aytamizda. Bittasi bu saxovat Allohning bergan quyoshi bo'lsa, ikkinchi mehr quyoshi. Bu kitobdan taraladigan mehr oftobi. Buni esa Alloh qancha nasib qilgan bo'lsa, buni hech kim so'ndira olmaydi. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Rahmat. Rahmat. Bugungi marosimni yakunlashdan avval ijozatingiz bilan Shayx hazratlarining Islom dinida kitobning ahamiyati, musulmon ummatining kitobga bo'lgan munosabati haqidagi so'zlaridan bir xotirani tinglasak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كتاب سوزي إن عزيز سوزلردن بالتأسدر چونكي الله سبحانه وتعالى وز تعليماتları toplamını كتاب دبتگه Agar o'sha ta'limotlar to'plami sizning bizning tushunchamizdagi hozirgi kitob shaklida bo'lmasa ham Qur'oni Karim hali kitob shakliga keltirmasdan avval Jabroil alayhissalom ozoki o'qib berib, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam u kishidan yoddan olib, voyotdan sahobalarga o'rgatib turgan paytlarida ham buni kitob deyilgan. Qur'oni Karimni o'zida Qur'onning sifatida bu kitob deb aytilgan. Ana ilohiy to'plamlar, ta'limotlar to'plami kitob deyilgan. Ilohiy ta'limotlar hajmi oz bo'lib, kitob darajasiga yetmasa sahifa deyilgan. Ana shuni o'zidan, demak, kitob so'zi ilohiy ta'limotlar to'plami uchun dastlab ishlatilgan so'z bo'ladi. Keyinroq yozilgan narsani muqovani ichiga olib o'qishga tayyorlab qo'yilsa, o'shani kitob deyish odat tusiga kirgan. Aslida ilohiy ta'limotlar to'plami Alloh taolo tarafidan o'zidan kitob deb atalgan. Kitob o'qish jumlasidagi ikkinchi o'qish so'zi siz bilan bizning ilohiy kitobimiz Qur'onning birinchi so'zidir. Qur'oni Karim Alloh taoloning ilohiy xitobi o'qi degan so'z bilan boshlangan. Albatta eng yuqori nuqtada Allohning kitobi Qur'oni Karimni o'qish ko'zda tutilgan bo'lsa va keyin manfaatli ilm beradigan barcha kitoblarni o'qish buni ortidan turadigan ishdir. Shuning uchun kitob va kitob o'qish ishi musulmon ummatini eng faxrli ishlaridan bo'lib kelgan doim. Qadim zamonlarda kitob qilish juda qiyin va mashaqqatli ish bo'lgan bir paytda har bir kitobni xattotlar oylab o'tirib yozib bir nusxasini oxiriga yetkazadigan paytda ham musulmon ummati o'zi yashab turgan dunyoni kitobga to'lg'azib yuborgan. Aziz mehmonlar, muhtaram ustozlar, niyatimiz istiqlolimiz tufayli, yurtimizda olib borilayotgan ijtimoiy iqtisodiy siyosat tufayli davlatimiz rahbariyati tomonidan dinu diyonatga, ilm ma'rifatga, xususan nashriyot matbuotchilik sohasiga, xalqning kitobxonlik saviyasini oshirishga qaratilayotgan e'tibor uchun Alloh taologa shukrona izhor qilishdir. Ushbu e'tiborning samarasi bo'lmuş bu Hilol nashriyot matbuotining erishgan yutuqlari, kelgusidagi rejalari bilan siz azizlarni tanishtirishdan ham iborat. Bugungi tadbirni nashriyotimizning mutasaddi tashkilotlar oldida, kitobxonlar oldidagi o'ziga xos hisoboti o'tgan davr mobaynidagi faoliyatining sarhisobi deya qabul qilgaysiz.
Shuning bilan Hilol nashr nashriyot matbuasi markaziy savdo do'konining ochilishiga bag'ishlangan tadbirimiz o'z yakuniga yetdi. Tadbirimiz so'ngida mehmonlarimizga ba'zi sovg'alarimiz bor. Marhamat, tarqatsinlar. Ananamizga ko'ra aziz ustozlarimizdan duo so'raymiz. Faoliyatimiz, umuman nashriyotimizni faoliyati, kelgusidagi dinimiz, xalqimiz, millatimizni ilm ma'rifati yo'lidagi xizmatni bardavom bo'lishi, shuningdek ushbu nashriyot matbuasi, uning savdo do'konini ochilishida hozirgi faoliyatimizda bevosita yordam bergan, xizmat ko'rsatgan davlatimizni mutasaddi tashkilotlari, shuningdek kitobxonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Marhamat qilib azizlarimizdan duo so'rasak. Allohumma iftah lana abwaba rahmatik, Allohumma iftah lana abwaba fadlik, Allohumma iftah lana abwaba barakatik, Allohumma iftah lana abwaba jannatik, Allohumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة إنك على كل شيء قدير الله سبحانه وتعالى حممزنا صراط مستقيم ده إيمان ده إسلام ده صالح الدنيا والآخرة لربيز آباد قلدن الله بكى بارك مكان عزيز لربيزنا خصوصا شرف حضرت لربنا روح الأرحام جنات النعيم لربنا سرق راز ألمين Allah subhanahu wa ta'ala hammamizi xonadonlarimizga, shaharlarimizga, mahallalarimizga, mamlakatimizga fayzu futuh barakotlarini nozib qilgin. Alloh subhanahu wa ta'ala bu sohada xizmat qilib turganlarni va farzand tarjimonlari Ismoiljon ukamizni, jiyanimizni, yon atroflaridagi u kishiga kasaba, ham kasaba bo'lib turganlarni xizmatlarida Alloh subhanahu va taolo o'zini barakotlarini qilsin. Muhammad aminlarga o'zlarini nazarlar bilan, ehtimollar bilan boshchilik qilib turdilar. Alloh subhanahu va taolo bu dargohga o'zingni fayzu futuhlaringni nozil qilgin. Xudo tabaraka va taolo qilayotgan ishlarni oxiri xotimasini bahayr qilgin. Mana bu qilinayotgan ishlarni natijasida bu dunyoyu oxirat saodatini barchamizga nasib qilgin. Rabbana hab lana min ladunka rahmatan va hayyib lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azvajina va zurriyyatina qurrata a'yun va ij'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasana va qina azaban nar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمة الله. كل اشتغل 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 Allah subhanahu wa ta'ala özünü aydi hazinesine rava eylesin. Hanedanlarına barakatlarını nazil etsin. Samavi arazi vakatı namazı saklasın. İştikarlarına barakat versin. Barçamızda, umurumuzda, rızkımızda Allah subhanahu wa ta'ala barakatını atarsın. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahabihi ve ecma'in bir rahmetullahi.